Xabar berganimizdek, Anikullarda yurtimizda madaniy meros haftaligi bo'lib o'tmoqda. Ushbu haftalik doirasida Nukus shahrida arxeologiya va turizm salohiyatini aniqlash va merosni boshqarish mavzuida xalqaro arxeologik anjuman bo'lib o'tdi. Konferensiya yakunlari bo'yicha Markaziy Osiyo arxeologiya merosini boshqarish tamoyillari deklaratsiyasi qabul qilindi. Arxeologik meros bu tarixiy va madaniy merosning eng yirik manbasi. Bir tomondan esa himoyasi zaif va qayta tiklanmaydigan qismidir. Ularga oqilona munosabatda bo'lish, saqlash va kelajak avlodga yetkazishni maqsad qilingani xalqaro anjuman vazifalaridan biri. Arxeologik joylar endi madaniy turizmni rivojlantirish katalizatoriga aylanadi. Bu haqida tadbirda alohida ta'kidlandi. Ma'lumotga ko'ra, mamlakatimizning 5 ta obyekti UNESCO'ning umumjahon merosi ro'yxatiga kiradi. Umumiy jihati 32 ta obyekt taklif etilgan bo'lib, respublikaning UNESCO ishlari bo'yicha milliy komissiyasi bu boradagi faol ishlarni davom ettirmoqda. I'm happy and very honored to be here today. Avvalambor men ushbu xalqaro anjumanda ishtirok etayotganimdan mamnunman. Tadbir arxeologiya va turizm salohiyatni aniqlash va merosni boshqarish mavzusiga bag'ishlangan. Bu yerda biz arxeologiya orqali turizmni qanday qo'llab-quvvatlashimiz mumkinligiga ham e'tibor qaratdik. Anjuman madaniy meros haftaligi doirasida tashkil etilgan bo'lib, ko'plab xalqaro tadbirlarni o'z ichiga olgan va ular bir-biriga o'zaro bog'liq. Shuning uchun biz nafaqat arxeologik, balki shu sohaga daxldor barcha masalalarni muhokama qildik va barqaror turizmga hissa qo'shishi mumkin bo'lgan jihatlarni ko'rib chiqdik. Hozirgi kunda respublika hududida 4788 arxeologiya obyekti mavjud bo'lib, har yili 50 dan ortiq arxeologik tadqiqotlarni olib boruvchi ekspeditsiyalar amalga oshiriladi. Shu jumladan Yaponiya, Fransiya, Italiya, Rossiya, AQSh va Xitoy mutaxassislari bilan birga 15 dan ortiq xalqaro arxeologik tadqiqot olib borilmoqda. Anjuman O'zbekiston rahbariyatining tarixiy va madaniy merosi, xususan arxeologik yodgorliklarni o'rganish, asrash, ulardan foydalanish, ommalashtirish va barqaror boshqarish bo'yicha yechim topish maqsadida tashkil etilgan. O'zbekistonda mavjud bo'lgan imkoniyatlarni afsuski biz hali to'liq ishlatmayapmiz. Ko'plab arxeologik obyektlarimizni biz UNESCO'ning ro'yxatlariga kiritishga imkoniyatlarimiz bor va bu to'g'risida ham bugun olimlarimiz ko'plab gapirib berishdi. Eng asosiy yakuni sifatida bu konferensiya natijasi sifatida biz Nukus deklaratsiyasini, ya'ni arxeologik merosimizni saqlash va o'rganish to'g'risida Nukus deklaratsiyasini qabul qilishga kelishib oldik. Ulashimcha bu haqiqatan ham bizni Markaziy Osiyo mintaqamizda bir unikal bir va noyob tajriba bo'lmoqda. Yana bitta yo'nalish, mana Farg'ona Sirdaryo koridori to'g'risida ham bugun gaplashib oldik. Bu ishlarni ham jadallashtirish bo'yicha. Yana bitta muhim yo'nalish O'zbekistondagi arxeologik qazilmalarni muzifikatsiya yo'nalishiga ham e'tibor berildi, ya'ni ularni ham mahalliy aholimizga ham xorijiy turistlarimizga namoyish etish uchun tegishli ishlarni tashkil etish, ya'ni arxeologik parklarni yaratish. Bu borada hozir biz juda faol arxeologiya to'g'risida qonunimizni yangi tahrir ustida ishlamoqdamiz va ko'plab olimlarimiz ham bu o'zlarining fikrlarini va takliflarini berishmoqda. Qayd etilganidek, olimlarning Buyuk Ipak yo'li, Zarafshon Qoraqum yo'lakchasi, Sovuq Turon cho'llarining Turkum Transmili nominatsiyasini nomzodlikka tayyorlash ham oxirgi bosqichga kelgan. Ilgari surilgan takliflar, yechimini topish kerak bo'lgan masalalar 50 dan ziyod xorijlik ekspertlarning muhokamalar markazida bo'ldi. Malakali yondashuv malakali kadrlarni taqozo etadi. Qoraqalpoq davlat universitetidagi talabalar bilan uchrashuv ham samarali kechdi. If I start with the topic of the conference, which is archaeology and tourism. Konferensiya mavzusi bu arxeologiya va turizm. Bular bir-biriga o'zaro bog'liqlikni tushungan holda to'g'ri ish olib borilsa, albatta yaxshi natijalarga erishish mumkin. Yurtingiz madaniy meroslarga boy, endi ularni munosib saqlash kerak. Men bugun Qoraqalpog'istonda barqaror turizm yo'lida mavzuida chiqish qildim. Afsuski, ko'pchilik bu yerni Orol dengizi qurayotgani bilan yaxshi bilishadi, lekin katta salohiyatga ega boy madaniy turizm bor. Bu ham arxeologiya bilan bog'liq albatta. Anjuman tashkil etilgani, unga olimlar taklif etilgani bu juda muhim. Kreativ loyihalar sirasida
arxeoturizm var. Kreativ loyihalar orasida arxeoturizm bor. Yurtingiz arxeologik yodgorliklarga boy. Ko'plab artefaktlar, go'zal manzillar bor. Va albatta shunday go'shida arxeoturizmni rivojlantirish mumkin. Bugungi globallashuv davrida etnik tarixni, madaniy merosni asrash, uni barchaga yetkazish zarur. Biz turkiy xalqlarmiz. Biz bir-birimizni tariximizni asrab avaylashimiz kerak. Turk xalqlarining madaniyatini dunyoga yoyishimiz, targ'ib qilishimizda bugungi konferensiya juda muhim bo'ldi. Markaziy Osiyo uchun yana bir ahamiyatli voqea. Anjuman doirasida muhim hujjat Markaziy Osiyo arxeologiya merosini boshqarish tamoyillari qabul qilindi. Ushbu strategik Nukus deklaratsiyasida arxeologiya merosini himoya va uni targ'ib qilish xususidagi milliy hukumatlar va ilmiy akademik jamoatchiligining umumiy qarashlari aks etgan. Ekspertlar ishonch bildirishdi. Anjumanning ilmiy amaliy natijalari yaqin kelajakda O'zbekiston chegaralaridan uzoqda ham ma'lum bo'ladi.